Ya assalomu alaykum bolalar, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Ishlar bilan jigarlar charchamaygina yuribsizlarmi? Sog' salomat bo'lib, soqqani soqqa kirib, движениyalarni qilib. Xullas bolalar, bugun sizlar bilan mana shu geymiz, ya'ni ko'rib turganinglardek, 3.8 Stars Bookmaker, 3.8 Stars Bookmakerida bir balansimizni Vampir kursi o'yinda ko'tarishga harakat qilib ko'raman qo'ldan kelgancha. Albatta o'zinglar videolarimizni kuzatib, videolarimiz yoqadigan bo'lsa, videolarimizga bitta-bitta like tugmasini bosib, kanalimizga esa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bundan-da zo'r videolarimiz hali oldinda. Albatta kanalga obuna bo'lib, kanalni kuzatishda davom etinglar. Bugun bo'lmasa 3.8 da harakat qilib ko'ramiz va 3.8 ni eng so'nggi va yangilangan versiyalari kimga kerak bo'lsa, buni bizani dasturlar degan kanalimizdan yuklab olasizlar. Dasturlar kanali ссылкасini mana shu video kommentariyasida qoldirib ketaman. Albatta o'tib dasturlar kanalimizdan 3.8 ni eng so'nggi va yangilangan versiyalarini albatta yuklab olishingiz mumkin do'stlar. Qani bo'lmasa biz boshladik, qanaqa jekpotlarni bugun olar ekanmiz. Ketdi. Ko'ramiz, davay. Yana. Yana davom etamiz. Davay. Qani. Ko'ramiz do'stlar. Yana. Ko'tarib ko'ramiz, ketdi. 350 mingdan. Qani. Davay. 135 ming ber, yutuqlarni ber. Kattaroq, kattaroq yutuqlarni. Jekpotlardan. 900. Yaxshi 7 million 400 tushamiz bolalar. 12 mingdan ketdi. Tushib davom etamiz. Бля, yana berdim qaranglar. Бля. Yomon emas, lekin yomon emas. Gap yo'q. 12 mingdan davom etamiz yana. Ketdi. Yana davom etamiz. Давай. Stavka. Yaxshi. Uy, бля, gap yo'q. Zo'r. Пиздец berdi. Пиздец, gap yo'q. Yana davom etamiz. Ketdi. Yana. Ko'tarib ko'ramiz, давай. 450 ming. Давай, jekpotlardan ber. Qani. Ko'ramiz, ber, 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 ber. 2600, бля, kamu. Jekpot. Yana. Давай 550 dan рисковать xullas. Berish kerak. Berishi kerak. Yaxshi respin. Yaxshi respin berdi, gap yo'q. Нормальный. Oldinroq berish kerak edi faqat mayli, hechqisi yo'q. 13 mingdan davom etamiz, ketdi. Bolalar, oralaringizda bonusga qiziqadiganlar bo'lsa, bonus olish uchun mana shu bukmeker, ya'ni 3.8 Stars bukmekerdan yangi akkaunt ochasiz. 3.8 dan yangitdan to'liq ro'yxatdan o'tasiz. Ro'yxatdan o'tayotgan paytda esa promokod degan joyga ekraninglarni bolalar tepa qismida ko'rinib turgan bizani ofitsialniy legend 23 degan promokodimizni yozib qoldirasiz va hisobingizni to'ldirasiz va siz birinchi qilayotgan depozitingiz uchun $500 dan $1800 gacha bonus, undan tashqari haftaning har 3 kunda promoballar, promo cashback, VIP cashbacklar berib boriladi. Albatta bonuslarni ham aborot qilib asosiy hisobingizga o'tkazib olishingiz mumkin. Shuning uchun o'tinglar, legend 23 promokodini Lebboy kontoradan ro'yxatdan o'tish davomida yozib qoldirib, bonuslarni qo'lga kiritib olinglar do'stlar. Davom etamiz, davay. Ana yana. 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 Bo'ladi bolalar, shundan keyin bir ko'tarib ko'ramiz 550 dan, davay. Jackpotlardan ber qani. 30, 40 x'li respinlar bo'lardi oldinroq, oldin. Shunaqalardan bir berib yuborsa maza qilaylik. Davay. Qani. Yana. Yaxshi 9 million gap bo'lishi mumkin emas, zo'r. 14 mingdan davom etamiz, ketdi. Unaqa katta adacha bermayapti bolalar, 25, 30 x'li adacha yo'q lekin bolalar. Yomon emas, mayli, ko'raylik. Davom etamiz yana. Davay. Stavka. Yaxshi. Zo'r. Ana endi bolalar ko'tarib ko'ramiz, davay. 150 dan bir yaxshi yutib. Davay. 2860. Endi davom etamiz. 650. Davay. Kattaroq yutib ber, kattaroq summa. Yaxshi 7,9 million. Zo'r, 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 zo'r. Yaxshi jekcha bor, tushib olamiz, davom etamiz, ketdi. O'tinglar bolalar. Gazini bosinglar xullas. Davom etamiz yana. Davay. Ketdi. Yana stavka. Yana davom etamiz. Davay. Ular kupon stavka kimga kerak bo'lsa, bizani Telegram kanalda 100% har kuni kupon stavkalar tekinga tashlab boriladi, ya'ni kuponlar pulga sotilmaydi. Barcha kuponlarimiz 100% tekin, ya'ni pulga sotilmaydi. Sizlar ham agar games o'yinlariga pulingiz kamlik qilayotgan bo'lsa, bizani Telegram kanalda kupon stavkalar orqali balansingizni oshirib olishingiz mumkin. Mutlaqo barcha kupon stavkalarimiz tekin, ya'ni pulga sotilmaydi do'stlar. Davom etamiz yana 15 mingdan ketdi. Yana stavka. Davay. Davom etamiz. Yana stavka. Davay. Yana. Mana shu video kommentariyasida Telegram kanal ссылкасini qoldirib ketaman do'stlar, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Davom etamiz. Yana. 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 Ana endi ko'taramiz, davay bolalar. 150 dan. Qani? Bitta jackpot berib yubor. Davay. 150 yana. O'tinglar mana shu video komment. Uy, respin, gap yo'q, respin berdi. Va bolalar shu yerda yakunlash vaqti keldi. Videoni yakunlaymiz do'stlar. Sizlarga bolalar mana shu 3.8 Stars, Linebet, Melbet, DBBet yoki boshqa bukmekerlar kerak bo'lsa, dasturlar kanalimizdan yuklab olasizlar. Telegram kanalini ham, dasturlar kanalini ham ссылка si mana shu video kommentariyasida bo'ladi. Demak, bolalar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoni shu yerda yakunlaymiz. Sog', salomat bo'linglar. Hammaga omad, bolalar.